Avtomobilda yo'lga chiqishdan oldin hamda yo'lda harakatlanishda haydovchi bajarishi, amal qilishi zarur bo'lgan talablar qoidalarda aniq qilib ko'rsatilgan. Shuningdek, avtomobil salonida bo'lgan yo'lovchi ham qoidalarga rioya qilishi bo'yicha ogohlantirish berishi haydovchining majburiyatida ko'rsatilgan bo'lib, hozir ushbu majburiyat haqida to'xtalib, izohlar beramiz. Transport vositasining haydovchisi yo'lga chiqishdan oldin transport vositasining texnik sozligini, tozaligini va to'liq jihozlanganligini tekshirishi, harakatlanishni boshlashdan oldin yo'lovchilar transport vositasida joylarini egallaganligiga, transport vositasining eshiklari yopilganligiga ishonch hosil qilishi, harakatlanish vaqtida transport vositasining texnik sozligini ta'minlashi, boshqa yo'l harakati qatnashchilariga, ayniqsa piyodalar, bolalar, nogironlar, qariyalarga va velosipedchilarga nisbatan ehtiyotkorlik choralarini ko'rishi shart. Harakat vaqtida avtomobil salonidan tana qismlarini chiqarish taqiqlanganligi hamda transport vositasi harakatlanishni boshlashidan oldin xavfsizlik kamarlarini taqishlari, mototsikl, moped va skuterda harakatlanayotganda esa motoshlem kiyishlari va uni qadab olishlari zarurligi haqida haydovchi yo'lovchilarni ogohlantirishi lozim. Harakatlanish vaqtida avtomobil salonidan tana qismlaridan faqat qo'lni chiqarishga ruxsat beriladi. Sutkaning qorong'u vaqtida va yetarlicha ko'rinmaydigan sharoitda majburiy to'xtagan transport vositasining haydovchisi ta'mirlash maqsadida yo'lning qatnov qismiga chiqishdan oldin nur qaytargichli maxsus jilet kiyib olishi shart. Haydovchi ichki ishlar organlari xodimlarining talabiga ko'ra, mastlik holatini aniqlovchi maxsus tekshiruv yoki alkogolli ichimliklar, giyohvandlik vositalari, ularning analoglari, psixotrop yoxud kuchli ta'sir qiluvchi moddalar ta'sirida yoki o'zgacha tarzda mast holatda ekanligini aniqlash uchun tibbiy tekshiruvdan o'tishi shart. Shuningdek, haydovchi harakatlanish vaqtida avariya holatini yuzaga keltirmasligi lozim. Keltirib o'tilgan barcha izohlar va talablar faqatgina inson salomatligi, xavfsizligini ta'minlash maqsadida xizmat qiladi. Barcha haydovchi va yo'lovchilardan yo'llarda qoidalarga rioya qilib, ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.